Davlat rahbarining topshiriqlari, qaror, farmonlar, undan tashqari qonun hujjatlari, barchasi mamlakat farovonligi, odamlarning yaxshi yashashi uchun xizmat qilishi kerak deyilayotgan bir davrda, quyi pog'onadagi ba'zi bo'g'inlarning ishlamayotgani ko'ngilni xira qiladigan voqealarga, vaziyatlarning yuzaga kelishiga sabab bo'layapti. Masalan, Andijonda er qaynonasi, ayoli va qaynukasini pichoqlagan va oqibatda ayol va qaynona vafot etgan. O'tkazilgan matbuot anjumanida shu vaziyatga olib kelgan sabablar tahlil qilindi va ba'zi mas'ullarga jiddiy choralar ko'rilgani aytildi. Bosh prokuratura boshqarma boshlig'i jurnalistlar savollariga javob berar chog'i holatga o'zi ham to'xtalib o'tdi. Bunga asosiy sabab er-xotin o'rtasidagi kelishmovchilik. Er tomonidan o'zining farzandini kelish ko'rmoqchi bo'lib kelganda o'rtada janjal chiqqan kelin bilan kuyov o'rtasida va unga aralashgan qaynona va qaynuka ham bunda tan jarohati olish natijasida qaynona vafot etgan va ayol vafot etgan, qaynuka tan jarohati olgan. Bu holat bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan, tergov harakatlari olib borilyapti. Mahallani xotin-qizlar bo'yicha faollariga nisbatan, mahalla raisiga nisbatan, uchastka inspektoriga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlandi. Davlatimiz rahbarini so'zlari bilan tabir bilan aytadigan bo'lsak, dushman bizni islohotlarimizni amalga oshirmaslikdagi dushman bizni ichimizda deydilar. Bu loqayt, e'tiborsiz, bugungi islohotlarga e'tiborsiz bo'layotgan odamlar hisoblanadi.